Assalomu alaykum hammaga. Bugungi число 28 fevral 2026 yil. Adres aytib o'tadigan bo'lsak, adres Samarqand, Jomboyda. Наличие da 20 ta tayyor приставка miz bor. Bemalol kelib, o'zingizga yoqqanini xarid qilsangiz bo'ladi. Bir мост li, ikki мост li tayyor приставка miz bor. Заказ asosida ham taxlab beramiz. Adres Samarqand, Jomboyda. Mana bu прицеп imizga kelsak, 132 230, решётка olib qo'yiladigan, taglari pol. Buni narxi elektromontajlari, фаркоп lari bilan 9,5 million qilib beramiz. Ha, bu прицеп imizga kelsak, 1,5 ga 2,5 molga moslangan, mana orqalari bunaqa qilib ochiladi. Qora mollarga yasalgan, taglari pol. Buni narxini 10,5 million qilib beramiz. Buni ham elektromontajlari, фаркоп установка lari, ichida 15 lik Lasetti balon bo'ladi. Yana bitta прицеп imiz 150 ga 3 metr, bir мост li. Mana buni taglari, mana рессор lar, бакват рессор larda, решётка olinib qo'yiladigan. Buni narxi 12 million so'm qilib beramiz. Фаркоп, elektromontajlar ichida. Yana bitta прицеп imizga kelsak, 150 ga 250, mana мокрый цвет da, mana мокрый. Buni narxini 10,5 million qilib beramiz. Фаркоп, elektromontajlar ichida. Yana bitta прицеп imizga kelsak, 160 ga 250. Ha, buning ham решётка olinib qo'yiladigan, 15 lik Lasetti balon. Buning ham narxini 10,5 million qilib beramiz. Yana bitta прицеп imizga kelsak, 140 ga 240. Buni narxini 9,5 qilib beramiz. Elektromontajlari, фаркоп установка lari ichida bo'ladi. Yana bitta прицеп imizga kelsak, 140 ga 260. Решётка olinib qo'yiladigan, 14 lik Nexia'larning baloni, амортизатор, рессор bo'ladi. Buni narxini 10,5 million qilib beramiz. Тент bo'ladigan bo'lsa, 1 million qo'shiladi. Решётка sini olib qiladigan bo'lsak, 1 million minus bo'ladi. Yana bitta прицеп imizga kelsak, 160 260, 2 мост li, mana сакодиска lar qo'yilgan, mana сакодиска lar. Ha, buni решётка si olinib qo'yiladigan. Buni narxi 14 million, фаркоп i, elektromontajlar ichida, тент i bo'ladigan bo'lsa, 1 million qo'shiladi. Yana bitta прицеп imizga kelsak, 150 ga 150 ga 250, orqalari mol tushib chiqadigan qilib taxlaganmiz. Buni narxini 11 million qilib beramiz, фаркоп, elektromontajlar ichida. Yana bitta прицеп imizga kelsak, 140 ga 240, taglari pol, mana ko'plab mol, qo'y, mayda mollar tashiyman deydi. Buni решётка si olinib qo'yiladigan, амортизатор, рессор bo'ladi, 15 lik Lasetti balon. Buni narxi 9,5 million so'm. Yana bitta прицеп imizga kelsak, 140 ga 260, buni narxi ham 10,5 million so'm, амортизатор, рессор bo'ladi, 14 lik balonlar, mana balon holatlari. Adres Samarqand, Jomboyda. Yana bitta прицеп imizga kelsak, 130 ga 130 ga 2 metr. Buni narxini 8 million 800 ga beramiz. Elektromontajlari, фаркоп установка lari ichida mana. Наличие da tayyor прицеп lar bor mana. Mana bu yerda запчасть lari bor. Har xil mashinaga фаркоп установка larini ham qilib beramiz mana. O'zbekiston mashinalariga, chet el mashinalariga ham taxlab beramiz. Yana bitta прицеп imiz 1,5 ga 2,5, решётка si olinib qo'yiladigan, 14 lik balonlar. Buni narxini 13,5 qilib beramiz. Elektromontajlari, фаркоп установка lar ichida. Yana bitta aravamizga kelsak, 150 ga 250, nima цвет da? Mana Li 9 lar цвет ida. Buni narxini 10,5 qilib beramiz. Решётка olinib qo'yiladigan. Bemalol заказ qilaverasizlar. Mana buni ikkalasini размер почти bir. Buni размер i 160 ga 250. Ha, buning ham narxini 10,5 qilib beramiz. Ikkita bitta ikkita odam olsa ham bo'laveradi. Ikkita jo'rami, ikkita og'aynimi. Mana прицеп imizga kelsak, 140 ga 240. Решётка lar olinib qo'yiladigan. Buni narxi 9,5 million so'm, фаркоп, elektromontajlar ichida. Mana прицеп imizga kelsak, 130 ga 230, buni narxi 8,5 million so'm, elektromontajlari, фаркоп установка lar ichida. Yana bir прицеп imizga kelsak, 160 ga 3 metr, Schwillerda yasalgan, buni narxini 15,5 qilib beramiz, фаркоп, elektromontajlar ichida. Kimga qanaqa прицеп lar kerak bo'lsa, наличие da 20 ta tayyor прицеп larimiz bor. Ichkarida tayyor bo'layotganlar ham bor. Запчасть lari ham kerak bo'lsa, запчасть larni ham chiqarib yuboramiz. Muammosi yo'q. Adres Samarqand, Jomboyda. Ha, telefon nomeriga keladigan bo'lsak, 94 dan 119 40 90 larda Telegram, WhatsApp bo'ladi. Mana tayyor прицеп larimiz bor. Cheklanmagan holatda заказ asosidan ham taxlab beramiz. Qanaqa размер, qanaqa rang desangiz ham chiqarib chiroyli qilib beramiz mana. Adres Samarqand, Jomboyda. Tanlovda adashmanglar, sifatli, chiroyli, eng zo'r aravalar kerak bo'lsa, adres Samarqand, Jomboyda. Katta trassani ustida. Ko'plar telefon qilsa, adres tushuntiramiz. Telefon nomerlar 94 dan 119 40 90.